Aksiya qilinadi mana shu darvoza. Ukam tanka bu deyapti. Ancha muncha tanka ham bosib kirib o'tolmaydi. Odam yoda tursin, tank bosib kira olmaydi deyapti. O'z darvozaning ko'rinishi ham aytyapti do'stlar, mana ovozini bitta mikrofonga qilib qo'ying. Ko'ryapsizlar aka. Ikki qavat emasmi bu aka? Ikki qavat rossiyskiy listdan tayyorlab berilgan. Rossiyskiy listdan tayyorlab berilgan. 18 oldi qismi orqa tomoni 18. Abyomni shu 18 plus o'ylaysiz. Oz 18 oldu, orkası 18. Cam 3-6 böyle. 3-6'ya karab getirdi. Şumkeli. Yok he. 3-6'ya karab getirdi. İşletilgen profilleri yan bana urup koresiz. Kıl tutmaydı o profillerden. Bu kareli. Şiveller deyilgen de bu oddi şiveller ama maz. Misal 10'li şiveller böyle. Köpçeli 8'li şiveller işletildi. Yani o 8'li şiveller darvozanın cüde içkerge çöktürü var hadi. Yani orna gancı oydu cüde bir öyle ki oddiy darvozaga o'xshab qoladi. Ya'ni uski bo'lganini hisoblaydi. 50 shveldir, sal bogatiroq qilib ko'rsatadi. Biz buni listlari qanaqa aka? Listlari o'sha eng qalini 1.3 gacha chiqaramiz. Zakaz asosida. Endi zakaz qilitgan odam hech qachon yubqasidan qilib bering demaydi. Shuning uchun biz faqat o'sha qalinini ishlatamiz. Yubqa list umuman ishlatmaymiz. Tushunadi. Yo'llarga, taglarga obizatni shveldir ishlatamiz. Kraskalari devo kraskadan bo'ladi. Do'stlar, yana bitta narsa, kimdir joyi katta bo'lsa, uni kirish qismini do'stlar kalitkasini xolasa chap tomonga atdelni qilib beramiz, xolasa o'ng tomonga atdelni qilib beramiz. Katta darvoza o'z atdelni ochiladi, kalitlari mumkin o'ng tomonda ham tayyorlab beriladi. Misol narxiga ta'sir qilmaydi. Bu misol ochilib yopilishi bilan rangi narxiga ta'sir qilmaydi. Shu darvoza shveldirligi 650 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Hozir ozmoz bo'lsa aksiya qilganmiz. Shvelderlarni ham misol 10 lik qilib berganmiz. Kraskalarni ham devo kraska gruntovkali. Ya'ni o'zini kraskasidan gruntovka qilib tayyorlab beriladi. Tushunarli. Ko'pchilik gruntovkani o'zini sepadi, ustidan kraska sepadi. Biz undan aytmaymiz. Faqat mana shu o'zi devo kraskani o'zida shu eng trendda turgan rang, ya'ni ozmos qimmat bo'ladi. Endi puliga yarasha, xudo xohlasa garantiyasi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Rossiyskiy kraska bu, maloshni. Ha, ikkinchisi xuddi shunaqa rang bo'ladi, devo kraskadan bo'ladi, sal arzonroq bo'ladi. O'z puliga ham to'xtalib o'taman. Mana ikkita yonidagi tombalari, TV'dagi hoshiyalari razmerga qarab chiqaveradi. Misol 3D versiyamiz. Ya'ni buni ham 3 xil 4 xil ranglari bor. O'sha vitrinamizga sig'magani uchun olib chiqmaganmiz. O'ziga yarasha balotiy svetdan tayyorlangan, shokolad sveti bor, maloshni svetlarimiz bor. Xudo xohlasa, salitni fasonli hech qachon trenddan tushmaydi. Ya mesela ayet o'tganimdan iki kavatli versiyada bo'ladigan fasonlarimizdan. Ana hurmatli. İki xil versiyamiz bor-da, bir kavatli ham qilib tayyorlab beraveramiz zakazga, iki kavat ham qilib tayyorlab beraveramiz. Orqaga tushar ekan, old yurganda urasangiz ham mashinangizga ta'sir qiladi, lekin menga ta'sir qilmaydi. Yo'q, yo'q, bu mashinani pachoqqa uradi bu. Shunday deyapman-da. Olasiz ishonmasa, o'rnatib test qilib ko'ringlar aka, ishonmadim deganlarga. Tepalarini mana bitta ochiq joyi, hamma o'g'ini plotni qilib. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, sizlar bilan yangi videoda ko'rish turganimdan juda ham xursandman. Hurmatli vatandoshlarim, sezon kelyapti, sezon ketyapti, sezon tugamoqda, darvozalar narxlari xudo xolasa tushmoqda ekan. Mahmudjon kanal uchun addenli bonus qilib beraman deb Umiddin akam yana bugun chaqirdi xudo xolasa do'stlar. Shu paytgacha darvozalarni sotib o'rnatgan bo'lsak do'stlar, birorta chippisi chiqmagan. Shuning uchun sinaxta darvoza, ko'p yillik tajribaga ega darvozani qidirayotgan bo'lsanglar, hurmatli do'stlarim, sizlarga Mahmudjon kanali Muhiddin akani darvozalarini taklif qiladi do'stlar. O'zimiz manzilni tushuntirib o'taman. Namangan viloyati, Yangi Shamshiboy aka, Yangi bozor. Yangi bozor, Shamshiboy bozori ham. Yangi bozor, Shamshiboy bozori ham deyiladi do'stlar. Kelaverasizlar. Dunyoning qaysi nuqtasidan bo'lishlardan qat'iy nazar, o'zingiz o'sha tochkada bo'lib turib, ishingizni qilib, soqqani uyushtirib, soqqani pulni topib olasiz. Bu yerdan darvozalar yasalaveradi sizlarga. Ijtimoiy tarmoqlar, Telegram, WhatsAppda to'liq taklif qilib, sizlarga topshiriq qilib tashab berilaveradi. Shuning uchun hurmatli vatandoshlar, like-larni g'umillatib qo'yish esdan chiqmasin. Muhiddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'izasizmi? Sog'izasiz. Yaxshi kunlaringiz. Rahmat, Xudoga shukr. Nima gap aka? Obunachilarga yangiliklar bormi? Bor, Xudo xohlasa yangiliklarimiz bor. Mana mana shu darvozalarimizdan bir ko'rsatib o'tsalar, bir materiallarga to'xtalib tushuntirib o'taveramiz. Do'stlar, o'lmaydigan fason, vechna trendda bu fason, sababi o'zlar bilasizlar, travertinga passet bo'ladi akajonlarim. Ko'rayotgan bo'lsalar, bu menimcha shu boshidan beri ishlaganimizdan beri turgan darvoza mana shu tagi. Ha, hech qachon unini o'zgartirmaymiz. Sababi bu darvozamiz o'sha hozirgi kunga endi travertin deyilyapti-ku. Travertinga mos tushadigan, fasadlarga ham mos tushadigan darvozalarimizdan.
Bunun en asosiy elege ne dedi? Efekti bu rangide. Yani kraskesi de kraskeleri şu Rasiski, Yaroslavski'den işletemiz. Aha. Yetuva bereken bo'lsanglar dostlar, abetgacha bu yoqdan quyosh chiqadi, abetdan keyin bu yoqdan quyosh chiqadi. Lekin darvoza mana necha yildan beri mana shu yerda turibdi, vetrinada turibdi o'rtoqlar. Bu vetrina uchun yasalgan. Hali xudo xolasa hech narsa bo'lgani yo'q. Bleski ham turibdi o'rtoq, mana bleski ham konkret bo'lib turibdi. Kraska ko'chi bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Issiqqa, sovuqqa, yomg'ir qoriga chidamli ekan xudo xolasa. Xudo xolasa issiqqa, sovuqqa chidamli. Mana shu 1.5 yildan beri ishlayotgan bo'lsa, o'rni o'zgarmagan. Xo'p. Siz aytganda, mana yomg'irni ham ko'rdi, oftonni ham ko'rdi, qorni ham ko'rdi. Xudo xolasa sifatiga garantiya beriladi. Tushunarli. Ha, materiallar bilan bir to'xtalib o'tadigan bo'lsam, eng asosiysi bizdan klientlarimiz lissi stenkasining qalinligini so'rashadi. Xo'p. Shtampovkada eng qalin lislarimiz 1.3-gacha chiqadi. Ya'ni ko'pchilik 1.6, 1.5 deydi, unaqa lislar bu press urolmaydi. Eng qalini 1.3 stenkada bo'ladi. Tushunarli. Yondorlari, tagi qismlari zakazga shvellerdan tayyorlab beriladi. Kraskasining 2 xil versiyasi bor. Xo'p. Birinchisi shu eng trendda turgan rang, ya'ni ozmos qimmat bo'ladi. Endi puliga yarasha, xudo xolasa garantiyasi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Rossiyskiy kraska bu, maloshni. Ha, ikkinchisi xuddi shunaqa rang bo'ladi, Deo kraskadan bo'ladi, sal arzonroq bo'ladi. O'z puliga ham to'xtalib o'taman. Mana ikkita yonidagi tombalari, TV'dagi hoshiyalari razmerga qarab chiqaveradi. Tushunarli. Masalan, 4 metrli, 3.5 metrli, balalligi ham o'sha 3.5 metrli, 4 metrli. Har xil versiyada o'zgarib turishi mumkin, lekin fason shundan bo'ladi. Narx qanaqa aka buni? 1 kvadrat metrini xuddi shuni o'zini 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Agar Deo kraskadan bo'ladigan bo'lsa, 650 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Tushunarli. Ham yo'q do'stlar, kraskasi yetkazib berish usta haqlari polningichi bo'lsa, murojaat qilaverasiz harakat muammo emas. Keyingisi bunisi maki? Keyingisi mashinani ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana do'stlar, keyingisi ham boshqacha fason, boshqacha dizayn, o'z darvozaning ko'rinishi aytib turadi, agar baquvvatligi, hamma narsani o'zlar bilasiz, ko'rinishlari aytib turadi. O'ta baquvvat darvoza behijolatda keladi. Telefon qilib olib ketaverasiz. Ash tepalari bilan olsalar, ash tepalari ham o'sha high-tech lazerdan lissi uyib chiqarganmiz. Aha. Bu ham materiallarga addeni to'xtalib o'tamiz. Rangi ham rangi hada o'yi tanlangan. Hada o'yini tanlab qo'yamiz. Sababi endi hozirgi kunga yangilik ranglardan choko svetda. Aha. Endi bu ahamiyati yo'q. Klientlarimiz mokri asfalt deyishadi, maloshni deyishadi, har xil ranglari bor. Endi klientlarni sol ixtiyorga qalab tayyorlab beriladigan rang. Ya'ni oq deysa ham, qora deysa ham narxi o'zgarmaydi. Rang tanlash abzatini klientlarimiz ixtiyorida bo'ladi. Tushunarli. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilasiz. Ushbu darvozamiz mana. Aytilgandek, ranglarini labo'yini qilib beramiz va o'sha har doim to'xtalib o'tamiz do'stlar. Turetskiy zamon. 5 yillik Turetskiy kafolatgacha mana sertifikatlari bor jigarlar. Zapaskasi ham to'tdi. Qo'rqmasdan yo'qotaverasiz akalar, muammosi yo'q. Ruchkalari ham mana shu mos holatda. Uni qancha aka buni? Buni 1 kvadrat metrini 750 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Sababi tushuntirib o'taman, mana tagi qismlari. Aha. Mana yaxshilab urib ko'rsangiz, mana siz xolis odamsiz. Tepa qismlari, tagi qismlari bular ruchnoy, ya'ni qalin materiallar ishlaydi. Ya'ni shtampovka list emas bular. Ruchnoy listlar. Aha. Abdenni shuni kesib, bo'rtirib chiqarilgan. Ikkinchi plus tomoni vibrali, ya'ni listni profil orasiga olingan. Bu lissi yana ham qattiqroq shumka qilib berish vazifasini bajaraveradi bemalol. Yo'llarni, taglarni o'zingiz behijolat ko'ravering. Mana shvellerdan bezaloq qilib tayyorlanadi. Mana hurmatli. Zakaz asosida tayyorlanadigan ishlarimizdan. Xo'p. Xudo xolasa xizmatiga, metaliga ham, kraskasiga ham garantiya beriladi. Tushunarli. Hurmatli akalarim, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narx qancha ekan buni? 1 kvadrat metr 750 ming so'm. Endi bu narsa dostavkasi ichida. Ya'ni bu o'zimizni vodiyga ham, Toshkentga ham, Voha tomonga ham shu narx ichida olib borib o'rnatib beriladi. Dostavkasi ichida 750 ming so'mdan. Dostavkasi bilan do'stlar, hamma yo'q 750 ming so'm bilan uylar yetib beradi. Aytilgandek, libo joydan zakaz sizlar bo'laveradi, nomerlari qoldirib qo'ygan mana kelar. Hurmatli do'stlar, davom etamiz. Like bosib qo'yish, testdan chiqarmanglar, darvoza qidirib yurgan akalarimizga yetib borsin do'stlar. Ana, navbatdagisi sizlarga darvozamiz ko'rinishi. Bu aka qanaqa fason edi? Mahmudjon, bu shu zavodskoy ishlarimizdan. Ya'ni zavodskoy deganim listlari Xitoy fabrishi desa ham bo'laveradi. Zavod, zavod list. Ha, zavoddan kelgan.
Zavoddan kelgan. Yani bu düşük holatda. O'zbekistonda bosmaydi buni. Qolipi yo'q. Yaqinroqdan ko'rsatib o'tsanglar, mana elementlargacha to'g'ri tushunarli bo'ladi. Ko'rib turganlarda hurmatli vatandoshlar, primoy Xitoyning o'zidan dastlab yaralingan. Bu Xitoy ko'pchilik o'ylaydi, oldingi misol Xitoy tovarlar haligi qalbaki deb tushunilganda, lekin hozir Xitoy o'tib ketib qoldi. Sifati bo'yicha ham, metal qalinligi bo'yicha ham. Xudo xolasi garantiyali ishlarimizdan. Taglargacha, o'rta tepa qismlargacha polni qalinlik ishlaydi. Kraskani o'zlar sochgansiz. Kraska polni o'zimizdan, mana profil, shveller, kraska polni o'zimizdan, faqat listenni o'zi zavoddan keladi bizga. Tushunarli. O'shani hisobiga mana qolgan shtampovka ishlarimizdan o'zimiz qimmatroq yuradi. Sababi yo'l kirani hisobi boshqa. Lekin mana list kachisi desa ham baribir o'zimizning listimizga qaraganda ancha yuqori kachisi bo'yicha, sifat bo'yicha. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganlaridek, mono shakllarni bosma qilib chiqqan. Bu yerda hech qanday shpaklovka ishlanmagan. Shpaklovka yo'q, bir dona ulug'i yo'q. Butun materialni xuddi shunday qilib ishlab chiqarib qo'ygan. Aha. Uni qancha aka buni? 1 kvadrat metr 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. O'sha shvellerli versiya eng mukammal, o'sha toza versiyada bo'ladi. 1 kvadrat metr. 1 kvadrat metrdan. Bemalol murosh qilasan. Kraskasi ham yo'q o'sha. Bu dushunyonda do'stlar, yana bitta sherigi turibdi. Bu asha Balotiy svet maka bu? Bu Balotiy svet. Bu o'zbegona. Ya'ni o'zimizdan chiqadigan listlar ham, shtampovkalar ham pon o'zimizdan chiqadi. Faqat shu ikkita yondagi tombaga asosan mana shu e'tibor beriladigan joy shu. Darvozani eng ochadigan effektlardan biri. To'g'ri. I yuqoridagi listi. O'sha Xitoydan olib keliladigan mana shu listlarimizdan. Tushunarli. Buni ham kraskalarga javob, aka. Kraskalarga xudo xolasi Devo kraska ishlatiladi. Garantiyasini beriladi. Garantiyalari bilan do'stlar, ham yo'g'ini 10 sarf qilinadi. Zamonlari ham o'sha toza Versace zamonlari, Zubir zamonlarimiz bor. Sol klientlarimizga xohishlarga qarab, i darvozani fasadiga qarab zamonlarni bosib beramiz. Tushunarli, aka. Puli qancha buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 650 ming so'mdan do'stlar, 1 kvadrat metr tayyorlab beramiz, murojaat qilib olib ketaverasizlar, aka. Dastavkalar ichida ustiga ham yo'q ichida. Bunisi ham bizdanmi aka? Bunisi ham mana mana shu salitni, ya'ni bu fasonimiz qadimdan beri bor. Aha. Fason o'lmaydi. Aha. Rangi ham shokolad rangdan deyiladi buni. Aha. Xudo xolasi shu medaga tegib qolmaydigan, o'sha yil 12 oy bir xilda. Zakasini olishimiz ham bir xil. Sol o'zayib ketmaydi, ko'payib ketmaydi. Xaridorlari juda ko'p bu fasonimizda ham. Buni listlari qanaqa aka? Listlari o'sha eng qalini 1.3 gacha chiqaramiz. Zakaz asosida. Endi zakaz qilitgan odam hech qachon yupqasidan qilib bering demaydi. Shuning uchun biz faqat o'sha qalinini ishlatamiz. Yupqa list umuman ishlatmaymiz. Tushunarli. Yo'llarga, taglarga obязательно shveller ishlatamiz. Kraskalari Devo kraskadan bo'ladi. Do'stlar, yana bitta narsa, kimdir joyi katta bo'lsa, mana kirish qismini do'stlar kalitkasini xolasa chap tomonga atdelni qilib beramiz, xolasa o'ng tomonga atdelni qilib beramiz. Katta darvoza o'z addelini ochiladi, kalitka o'z addelini ochib kirib chiqib yuriladi do'stlar. Muammo emas, telefon qilaverasizlar akalar. Narxi aka? Narxi 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 600 ming so'mdan olib ketinglar akalar darvozalar. 1 kvadrat metriga tirs-tirs hisoblab uylarga yetkazib beramiz. Xo'p. Keyingisi do'stlar, xuddi shu darvozani to'g'risidan mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham skromniy fason, lekin do'stlar, yoqadigan sizlarga, buni ham o'ziga yarasha xaridorlari bor. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, anchagina yaxshi. Bu ham yangilik fasonlarimizdan. Aha. O'sha buni ham o'sha eng qalin listlar 1.3 gacha chiqadi, aytib o'tganimda shtampovkadan. Hop. Ranglarga bir e'tibor bersangiz, bu ham mokri asfalt desangiz, mokri asfalt rang emas. Ya'ni bir yangilik rang qilib chiqarganmiz. Xudo xolasi klientlarimizga ham yoqyapti. Tushunarli. Bir qator fasonlarni ko'rsatib o'tsa, o'zimizga misol Telegram, WhatsApp, e-maildan o'zimizga chiqishadigan bo'lsa, boshqa bir yangilik fasonlarimiz ham bor, vitrinaga sig'magan uchun olib chiqmaymiz. 10 kunda bo'sha sotib chiqib turamiz. O'zlarga misol tashlab beraveramiz. Har xil ranglari bor misol. Har xil ko'rinishdagi misol, razmirdagi fasonlarimiz bor. Rasm orqali ham bir tushuntirish berib o'tayapmiz. Bu yerda ko'rib turganlar, aytib o'tirganda 100 dan bir qismi do'stlar, yana kataloglar bor, tashlab beraveramiz. Xullas, birini ko'rsangiz, ikkinchisi, ikkini ko'rsangiz, uchinchisi yoqadigan darvozalar bor. Bemalol murojaat qilasizlar. Narxi qancha aka buni? Narxi 1 kvadrat metri o'sha 570 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 1 kvadrat metri do'stlar 570 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Muammosi yo'q, telefon qilsalar bo'ladi akalar. Xo'p, bu fasonimizni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Aha. Bizdan ko'pchilik klientlarimiz menga salatniroq, skromniy fasonlaringiz ham bo'lsa, ko'rsating deyishgan. Xo'p.
Maş fason ştampovkada en sadetli fasollarımızdan biri. Uzun uzamı sol kurup durgan bulsanız, oddi. Buna kapaçkeneli bir kovleti yok. Ozmoz, hele ki... Ota sodda bu ketmasılığı için iki tiyonluğa şuna kadar ölüm aydık o trendteki Versace'den yürüzüp koyacağımız. Aynen, hormatlı vatandaşlar. Benim oğlum hocası, bu adı. Bu da rozamız korunuşu, ancakini özel. Bu niye maitken nasıl var ki? Bu da kovlesi aytılga rengleri var. Son aytılga korunuşta çıkıverirdi. Razmir Kattalaşkan seri bu sol garaj adlenni, kalifikası adlenni bulup çıkıverirdi. Yanımızda klinklerimizde misal on tomonda değilse on tomonda, çap tomonda değilse çap tomonda kalit kalit ayarla birileri. Hürmetli vatandaşlar, körüp durganlardık. Anca yine figürünü kılıp, çıralı ayarlangan. Bu da rozamız, murojaat qilib rastlar. Narx qanchaga buni? 650 ming so'mdan 1 kvadratini dostavkasi ichida tayyorlab beriladi. Osh 650 ming so'm deganingiz shvelerlikmi, profillikmi? Shvelerlik bo'ladi. Shvelerlik bo'ladi. 570 ming so'mligi bo'ladi, profilligi bo'ladi. Aha. 650 ming so'mligi shvelerligi bo'ladi. Ya'ni shveler deyilganda bu oddiy shveler emas. Masalan 10 li shveler bo'ladi. Ko'pchilik 8 li shveler ishlatadi. Hop. Ya'ni u 8 li shveler darvozani juda ichkariga cho'ktirib yuboradi. Ya'ni o'rnagan joyida juda bir haliga oddiy darvozaga o'xshab qoladi. Ya'ni uski bo'lganini hisobiga. 10 li shveler sal bogatiroq qilib ko'rsatadi. Biz ya'ni o'zgina so'mbadan qochmaymiz biz yasayotgan ustalar. Iloji boricha shu darvoza uchun sarflaymiz. Bizga ham shu darvoza chiroyli chiqsa, buni orqasidan keladigan zakazlarimizdan chiroyli foydamizni qila beramiz. Oz bo'ladi, lekin ko'proq zakaz olamiz. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Aytib o'tilyapti, hammasi dastgan tushuntiriladi. Yana ham to'liq ma'lumot. Muammolarga murojaat qilsangiz, akamiz shaxsan o'zlar sizlarga javob beradi. Muammosi yo'q ekan. Xo'p, dinozga akalarimizga do'stlar, mana bunaqangi murakkab tarzda darvozalar uchrayapti, ko'rayotgan bo'lsangiz, to'qima-to'qima xuddi shunga o'rtoqlab qaraveringlar ham bir trendga chiqib ketdi. Hamma qilar do'stlar. Mana sizlarga neobichniysidan darvozani ko'rinishi. Biz ham ko'proq fasadga qarab shu fasollardan tayyorlaymiz. Aha. Ya'ni bu uzunimizdan kelib chiqib tayyorlanadigan fasollardan emas. Ha. Shu misol klientlarimiz ehtiyoriga qarab, qo'qishlarga qarab tayyorlangan fasadlardan. Tushunali. Ya'ni fasadga zo'r o'tiradi, traverten bo'lsa, qum sovuqli joy bo'lsa ham zo'r o'tiradi. Oddiy uylarga ham darvoza bogatiy qilib turadi, hovlini ham. Xudo xolasi mana ko'rinishini ham bir qator ko'rsatib o'tsalar, unaqa bir bachkanali joyi yo'q, salatni fasollarimizdan. Mana do'stlar, xolasizlar, mana boyaga aytib o'tganimdek, bu kattaroq ekan, kalitkasi addenni ochiladi. Addenni mana misol o'zir 370 razmerga addenni kalitka tashlaganmiz, garajni addenni qilib berganmiz. Hozir qatnaydigan perexodi chap tomonda. Xo'p. Misol klientlerimiz o'ng tomonda deyishlari mumkin. O'ng tomonda ham tayyorlab beriladi. Misol narxiga ta'sir qilmaydi. Bu misol ochilib yopilishi bilan rangi narxiga ta'sir qilmaydi. Shu darvoza shvelderligi 650 ming so'mda, 1 kvadrat metr. Hozir o'zimiz o'zi aksiya qilganmiz. Aha. Shvelderlarni ham misol 10 li qilib berganmiz. Kraskalarni ham devo kraska gruntovkali. Ya'ni o'zini kraskasidan gruntovka qilib tayyorlab beriladi. Tushunali. Ko'pchilik gruntovkani o'zini sepadi, sudan kraska sepadi. Biz undan aytmaymiz. Faqat mana shu o'zi devo kraskani o'zidan gruntovka qilinadi. Ustidan keyin yana kraska sepiladi. Listlarni ham aka pechada, demoqchi bo'lganim, bosma. Bosma. Ya'ni spekulyatsiya ishlamaydi. Ya'ni misol bizga zakaz qilgan klientlarimiz biz Rossiyada bo'lishadimi, Koreyada bo'lishadimi? Biz videodan, rasmdan birovlar o'zlariga tashlab turiladi ish jarayonlarini. Ya'ni metallni ham bemalol ko'rib kuzatib turishaveradi. Noldan boshlangan jarayondan bitkingacha do'stlar, xolislarga aytilgan joyda taklatib, sekin-sekin tashlab boramiz. Ko'ngli to'q qilib zakazlar bo'lavoradi deganlar. Mana sizlarga ko'rinishi. Xohlagan rangilar bor. Xohlasa, mana tepasini ochiq setkaga qilib bersa, setishni ham qilib beraveramiz. Listini nechaga buniki? Listini 1-3 dan tayyorlab beriladi. Eng qalini o'sha bar 1-3 deyilgani bilan bosmani hisobigami, nimadir hisobiga 1-2 qoladi bu narsa. Aha. Tushunali. Ya'ni 1-2, 1-3 deb aytilaveradi bu narsa. Tushunali. Hurmatli do'stlar, zakaz qilaverasizlar, pulini aytdik akalar, murojaat qilib olib ketsangiz. Zamonlarimiz ham o'sha Turkiya bu ham aka? Ha, to'g'ri aytdingiz. Endi baribir firma Turkiya bo'lgani bilan Xitoydan kirib keladi bu narsa, lekin garantiyali narsa. Aytayapman-ku, oldin edi bu Xitoy. Hozir juda rivojlanib ketdi. Har sohadan, zamon sohasidan, kraska sohasidan, mashina sohasidan, mana misol, o'zingiz bilasiz. Bir-bir misol bozorlarda ko'rib turiladi.
Moshinadan ham hamma tomonlam, hamma yo'nalishdan Xitoy hozir o'tib ketib qoldi. Elektromobillarni ham polni tiqoryapti O'zbekiston. Hamma narsa, aytayapman-ku, sifatli narsa bo'lib chiqdi hozir Xitoy tovarlar. To'g'ri. Oldin misol hech kim ishlatmasdi, Xitoy desa sal nerroqda yurilardi. Hozir naborot, bizning tovarlarimizdan ham daj o'tib ketyapti sifat bo'yicha. Do'stlar, kelaverasizlar, muammosi yo'q aka. Men sizga tushuntirdim sizlarga. Keyin xafa bo'lib yurmanglar, aytib qo'ymasam, Ahmadjon. Cho'ntagiga baquvvat baratlar, puli ko'p akalarimiz, mana shu uyida mana shu sandiqlarga, spalniyada taylarga pulini bosib yotgan akalarga tavsiya qilinadi mana shu darvoza. Ukam tanka bu deyapti. Ancha-muncha tanka ham bosib kirib o'tolmaydi. Odam yonida tursin, tank bosib kira olmaydi. O'z darvozaning ko'rinishi ham aytyapti do'stlar, mana ovozini bitta mikrofonga qilib qo'ying. Ko'ryapsizlar aka. Ikki qavat emasmi bu aka? Ikki qavat rossiyskiy listdan tayyorlab berilgan. Rossiyskiy listdan tayyorlab berilgan. 18 oldi qismi, orqa tomoni 18. Abyomni o'sha 18 plus o'ylaysiz. Oz 18 oldi, orqasi 18. Jami 3-6 bo'lyapti. 3-6 ga qarab ketdi. Shumkali. Yo'q, aka. 3-6 ga qarab ketyapti. Ishlatilgan profillari ham mana urib ko'rasiz. Qil tutmaydigan profillardan. Bu qaraylar, ovoz chiqyaptimi, bratlar? O'tgan safar siz misol aytayotganimda legendarni Gentra deyiladi-ku, xuddi shunaqa fasonlarimizdan. Bu legendarni darvoza ekan-da. Legendarni, xudo xolasa ishga sifatiga polni garantiya 100% bunga. Gap yo'q do'stlar. Shvellerlari ham ashy ekan, shvellerlari nechilik buni? Shvelleri 12li. Bu o'shaligi nima deyiladi? SSRski darvoza deyiladi-ku, xuddi shunaqa materialdan bo'lgan. Polni qalin material. Ya'ni tagi qismi ham, yuqori qismi ham, o'rta qismi ham polni qalin. O'rta qismi stokasini o'zi ham brus ishlagan profil. Ha, gap so'zi yo'q. Hurmatli vatandoshlar, endi bo'lmasin u. O'qis mashina poshingizda ham orqaga tisar ekan, old yurganda urasangiz ham mashinangizga ta'sir qiladi, yo'lga ta'sir qilmaydi. Yo'q, yo'q, bu mashinani pachoqqa uradi bu. Shuna deyapti-da. Olasiz, ishonmasangiz, o'rnatib test qilib ko'ringlar aka, ishonmadim deganlarga. Tepalarini mana bitta ochiq joyi yo'q. Hamma yog'ini plotni qilib chot yig'ilib Karachi buni uyga o'rnatib, pulni bosib, Amerikaga ketaveradi 5-6 yil, 10-15 yilga turaveradi, to'g'rimi aka? Xudo xolasa bu, o'sha aytayapman-ku, garantiyali o'zi. Garantiyali. Xohlagan rangini qilib berasiz. Rossiyskiy tovar endi bu narsa biz garantiya bermasak ham, hamma biladi rossiyskiy tovarni. To'g'ri. List rossiyskiy, shveller rossiyskiy. To'rt tomon shveller ekan o'zi ham. To'rt tomoni. To'ralasi ham 12 ming. Qalobga 12lik shveller. Bezloq shveller. Bezloq shveller. Yapsiz yo'q. Buni qancha buni aka? Buni 1 kvadrat metrini 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 million 300 ming so'mdan do'stlar. Buni shu aytganimda eng mukammal versiyamiz. Bu o'zi asli 800 ming so'mdan boshlanadi kvadrat metri. Ha. Ikki qavatli shvellerlari, ichki profillari, ichki kichkina kvadratchalari, hamma tomonlari toza bo'lganini hisobiga narxi ancha yuqori bo'lib qolgan. Lekin puliga arziydi. Puliga arziydi-ku. Material ishlatilgan. Xudo xohlasa, garantiyasi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Puliga arziydi do'stlar, o'z ko'rinishi emas turibdi. Ikki qavatlik, ancha-muncha shum pulga ham o'tkazmasa kerak bu, ha? Shum, xudo xohlasa aytayapman-ku, pol nima stiklovatilari ishlagan. Ya'ni ish jarayonlarini ham biz klientlarimizga tashlab turganimizda, polni o'sha stiklovatilar solib turilgan joylarini ham obzor qilib tashlanadi. Video kamera qilib tashlanadi. Do'stlarim, ko'ngilda to'qqinglar, xudo xohlasa, sizlar uchun xalqning foydasiga o'ylab shunday klient ko'paytirishi, masalan sizlarga ham zo'r darvoza yasab bersak, sizdagi qarindosh urug'ingiz ko'radi, qo'ni qo'shningiz ko'radi, ko'rib turing, yana yasaymiz. Bizda sizlarni ko'nglarda olish o'rtoq. Qanchalik ko'nglarda olsak, o'zimizga ham yaxshi o'rtoq. Shuning uchun telefon qilinglar, chiroyli qilib beramiz narxlarini. Aka, eski darvozasi bo'lsa, ustiga doplata qilsa ham bo'laveradi sizlarda. Xudo xohlasa, uni ham ko'rib, bilib, endi ko'rmasdan turib, manuncha beray deb bo'lmaydi. Ko'rib, kelishib, xudo xohlasa, uni ham o'zimiz olib qolaveramiz. Ya'ni bu yangi darvozani arzon tushish hisobiga unga ham chiroyli pul beraveramiz. Tushunarli. Misol eski darvoza-ku deb, misol yerga urush bo'lmaydi bizda. Sabab biz ham olib kelamiz, bu yerda xaridorlar chiqadi, biz ham sotib olamiz bu narsani. Akalar, murojaat qilasizlar. Bemalol ishonchli ustalar, imkoniyatni boy bermanglar aka. Mana sizlarga aksiyada chiroyli qilib beraman ukamda. Bitish qanchada bitadi mashin? Buni muddatini 1 oyga olyapmiz. Sabab hozir endi sezonli vaqtimiz bizda. Qo'limizda ishimiz sal ko'pligini hisobiga, o'zi aslida 20 kun 25 kunda tayyor bo'ladigan narsa, 5 kun 10 kun ozgina baribir zapasimizni olib aytyapmiz. Bir oyga zakasini olamiz, bir oy muddat ichida uy egalariga olib borib chiroyli o'rnatib beramiz. Dastavka ustanovkalari polni o'zimizdan olib borib o'rnatib beramiz. Narigilaricha aka, bungacha ko'rsatgan darvozalarimiz. Stampovkalarimizni
15 gün olayamız. 15 gün içi de, misal Özbekistan'da istalgan coğutuğa obar ornat veremiz. Dastafke, ustanofkeler içi de. Kilişiligen sonmanın içi de böyle. Dostlar, zakas kılamız. İmkaniyatlı boy vermeyler. Hemen sözler kurulu. Bir muhamur uğraşı sayıp, arkadaşlar mümkün telefon kurulu. Dostlar, bana ne yapatta gelsin? Muğdun'a ki bu yıl trendi böyle şekilde miyim? Yıl trendi, high tech fasolle indi bu yıl trendde turdu. Qanchagina do'stlar trendda turdi. Bundan keyin ham bularni misol fason o'lmaydi-da, sababi bir ortiqcha bir profil egilish, misol fasadlarda misol o'zgarish bo'lmaydi. Sabab salitni fasolni hech qachon trenddan tushmaydi. Bu ham shu aytib o'tganimda 2 qavatli versiyada bo'ladigan fasollarimizdan. Ana hurmatli. 2 xil versiyamiz bor-da, 1 qavatli ham qilib tayyorlab beraveramiz zakazga, 2 qavat ham qilib tayyorlab beraveramiz. Misol 2 qavatli bilan 1 qavatli nima farqi bor deysiz, shunkasi farqi bo'ladi. Ya'ni shu urilganda uyga ovoz kirib chiqishi. Masalan, issiq sovuqqa buni umuman daxli yo'q, sababi baribir bu tashqaridan kelganingiz ham hovlda turadi, ichkaridan chiqsangiz ham hovlda turadigan narsa. Ha, to'g'ri. Ya'ni darvoza misol bari tashqarida turadi. Asosan shumkini hisobiga bir qavatli, ikki qavatli deb ajratiladi. Aha. Ikki qavatlida shu ikkinchi qavatiga lis ketganini hisobiga kvadrat narxida ozgina ko'tarilish bo'ladi. Tushunali. Do'stlar, ko'rasizlar, anchagina baquvvat bu ham. Onu bana urup görseniz bana listlere şu resiski plus oluyor. Bu 8 listeden tayarlanıyor. Ne gidiyor böyle ne turup duruyoruz arkadaşlar? Sıkılavatası. Üstü kofkeli gibi misal. Şu narsası bor bulsayam. Misal. Öz kvadrat metre ait oyta. Bir kvadrat metre 1 milyon 100 milyon sonundan. Bir kavatlı gibi. Bir kavatlı gibi. Eğer şunu iki kavatlı gibi böyle diyorum olsa 1 milyon 300 milyon sonundan. Şu narsası bu mesela. İki de bana maaşı gülü bu mesela. Darvozani summasi nech pul chiqishdan qat'iy nazar 500 ming so'm o'tib beriladi. Xuddi mana shu 2 dona gulini o'zi 500 ming so'm turadi. Donasi 250 ming deb. 250 ming so'mdan. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, bu ham bezulov materialdan tayyorlanadi-da. Shuni hisobiga ham, ya'ni pechiga kirib chiqaveradi, kirib chiqaveradi, anchada tayyor bo'lganini hisobiga sal qimmatroq. Bu materiali nima deydingiz o'zi buni? Gladkiy bu. Gladkiy. Ha, 12 lik gladkiy bo'ladi. Ya'ni buni metalli qimmat bo'lmaydi. Bunga ishlangan vaqt, mehnat qimmat turadi. Mehnat qimmat turadi. Tushunarli o'rtoq. Ha, oddiy versiya gulimimiz bo'ladigan bo'lsa, ular 200 ming so'mga tayyor bo'ladi. Ya'ni 1 soat, yarim soatda tayyor bo'ladigan narsa. Bunga kerak bo'lsa kunlab mehnat qilinadi. Tushunarli. Do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Pulini aytdik akalar. Bir qavatli, ikki qavatligini rangida bo'lgan ranglar bor. Xohlasa klientlerimiz qanaqa rangli desa tayyorlab beriladi. Xohlagan razmer bor. Libo razmer, libo rang bor. Aga shu kungacha eng katta darvoza necha metr bo'lgan? 570 razmerga qilganmiz. Oho, uzunasiga men. Uzunasiga 570, balandligiga to'g'ri 30 mi, to'g'ri 50 mi? Uyga qilganmisizlar yo biror? Ha, xonadonga. Yo, firmaga 10 metr, 12 metrligini ham qilingan. Oho. Endi biz xonadonga deganingizga, xonadon. Nimalar qildirganmi? Endi ba'zi bir aka xolla bor, uyi ham, darvoza xonani ham katta-katta tashlashadi, misol. Oddiy derazani ham, misol, portishkalarni ham katta-katta. Shunaqa uylar bor. Ba'zida bor o'lchamimiz 4,5 metr chiqadi, 5 metr chiqadi. To'liq-to'liq shu darvoza o'rnatiladi. Tushunali. Murojaat qilasizlar agar, ko'ngil to'q qilib, kattaligini nima qizig'i yo'q, kichkinaligini ham qizig'i yo'q, muammo emas do'stlar. Navbatdagisi ham o'ziga xos do'stlar. O'zgacha ko'rinishga ega. Ko'rayotgan bo'lsa, shu darvozamiz. Chotki. Stampovka ishlarimizda. Bu Zavodsko Xitoy listini biz o'zimiz o'g'irlagan versiyamiz. Ya'ni o'shan bilan bir xil kachistvasi, ko'rinishi deyarli bir xil. Bitta joyda farqi bo'ladi, mana chekkalarda elementi kamroq bo'ladi. Bu ham bosma. Ha, bu ham bosma. Bu ham bosma desa stampovka. Ulug'i bo'lmaydi. O'sha butun listni qolib bosib beradi. Tayyor shunaqa ish chiqadi. Hech qanday shpakovka ishlanmagan. Shpakovka. Bunlar do'stlar, bosma. Butun. Bo'lmaydi. Buning list qalinligi qanaqa? List qalinligi o'sha 1.2 1.3 gacha chiqadi. Eng qalini. Aha. A, yo'llarini, taglarini o'sha zakaz asosida tayyorlab beriladi, shvellar qilib. Profilli versiyasi ham bor. Misol profilli versiyasi shu aytib o'tganimdan kvadrat metr standart 570 ming so'mdan ketaveradi. Tushunarli. Ozmoz misol materiallar qo'shiladi, misol orqasi ham xuddi oldidagi misol ko'rinishda bo'lsin, ikki qavatli bo'lsin, shumkali bo'lsin degan klientlarimiz bor misol. Ularga misol narxi ozgina qo'shiladi. Misol 650 ming so'mli shvellerli bir qavatli bo'ladigan bo'lsa, 950 ming so'mga aylanadi agar ikki qavatli shuni o'zi bo'ladigan bo'lsa. Ya'ni orqasiga ham yana
bir üçlü listdan qaplab chiqiladi. Ya'ni o'rtasiga stiklovata olib, shunka qilib beriladi. Davo olsak, doq xolisi juda baquvvatlashadi. Aklarim, telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Aytilgan joyga, aytilgan viloyatga yetkazib, o'rnatib, kraskalari ustiga hamma yo'q ishida, hamma hisob-kitob qilinib aytilyapti bo'lsa, boshlang'ich to'lov qanaqa bo'ladi, aka? Boshlang'ich to'lov endi zakovat nomi bilan zakovat. Manuncha bering, yo buncha bering deb aytib bo'lmaydi. Imkoniyatga qara. Endi bizga ham misol 20 ta zakaz oladigan bo'lsa, 10 millionlik ishdan bo'ladigan bo'lsa 200 million summa kerak bo'ladi. Şimdi klientlerimizden imkoniyat derecesi koproq soraymız bizden. Yani biz uzunumuzgen yengirliği böyledi, işlem sal tezleşedi. Misal 10 milyonlu işge misal 3 milyondur, 4 milyondur imkoniyatlarga karar. Manınca birinde misal zakovlatı sonra bu miydi? Yakşı. Akarım telefon kuluranız ekran 10 milyatırdı. Hala oldu çıkıp like basın. Akılar bu yerde yürüseyler, kesseyler ama muhdun akıda darozalar, xilma hal sanab sanoylar yetolmaysa. Shuning uchun vaqtni bundan beri qisqaroq qilib do'stlar, qisqa kontent qilamiz. Qiziq bo'lsa telefon qilaverasiz, 2 soat bo'lsa ham ma'lumot beriladi, muammo emas. Qaysi biridan ketdik, aka, javob beramiz. Sizga aytganimda hozir darvozalarim ko'p dedim-ku. Ko'rsatsam kechgacha vaqt ketib qoladi. Shuni aytaman-da. Mana shuni ko'rsatib o'taylik, mana mana shu ham sanitli fasonlarimizdan. Ha, do'stlar. Ya'ni klientlarimiz joylari kichikroq bo'lsa, mana shu fasonni ham tavsiya qilamiz. Juda yarashib turadi, o'ziga yarasha. Masalan, mana tebeleri ham lazerli qilib tayyorlaganmiz. Alloh xolasi, bu ham bir fantaziya, yangilik qilib tayyorlaganmiz. Ya'ni havo aylanib turish uchun emas. Prosta bir yangilik qilib tayyorlaganmiz. Foto ko'rsatib o'tsanglar, shu materiallar aytib o'tganimizda, shtampovka bu ham. Yangilik fasonimiz 1.3gacha qalinligi chiqadi. Narxi ham o'sha bir xilda standart 650 ming so'mdan bo'laveradi buniki ham. O'sha dastavka ustanovkalar ichida. Mana yonimizdagi ozgina bir yangilik qilib tayyorlaganmiz. Ya'ni yoniga mana aylan atrofiga Versace nomidagi mana qanday nerjavka yopishtirganmiz. Hozir shu narsa ko'proq trend bo'ldi. Yil oxirida mana mana shu narsa trend bo'ldi. Alloh xolasa bu ham bir o'ziga yarasha darvozaga bir sifat berib turadigan narsa. Tepasini ham chiroyli qilgan ekansiz, aka? Ha, shu aylan atrofini o'zini eng tepasini lazer qilib tayyorlangan. Ya'ni glukhovoy. Bu narsani fondni bikib qilib tayyorlasak ham bo'laveradi. Ikki xil versiyamiz bor. Tushunarli. Ya'ni o'sha high-tech zamonlargacha qo'yib qo'yilgan. Buni puli qancha ekan? 1 kvadrat metrini 720 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ya'ni mana aylan atrofga ishlatiladigan nerjavka ekanmiz, qimmatroq. Buni alka fondan ham tayyorlab beriladi, sifati bunchalik bo'lmaydi. Shuning uchun undan ishlatmaymiz. Ishlatsa, o'sha faqat toza narsa ishlatyapmiz. Xudo xolisi, o'sha toza narsalarga garantiya bor. Ha, hurmat. Arzon narsalarga endi bir to'g'risi garantiya berganimiz bilan xizmat qiladigan narsa bo'lmaydi. Shuning uchun ozgina qimmatroq bo'ladi, garantiyasi bilan bo'ladi. Hurmatli akalar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Narxi qancha aka buni? 1 kvadrat metr shu aytganimda 720 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 720 ming so'mdan 1 kvadrat metr. To'rol zamoni shvellerimi shunda yoki profil? Ikkita yo'ni tagi. Eng tepalarga nagrusi kelmaydi. U profil versiya bo'laveradi. Tushunarli. Eng asosiysi ikkita yo'n stoka bo'ladi. Tagi mashina kirganda izilmasligi uchun 3 yon shvellar hisoblanadi. Mana yangilikni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaylik. Endi baribir ko'rsatamiz, ko'rsatamiz. Yomonidan qolaveradi. Eng asosiy o'sha yangiliklarimizdan bu ham. Bu ham 3D versiyamiz. Ya'ni buni ham 3 xil 4 xil ranglari bor. O'sha vitrinamizga sig'magan uchun olib chiqmaganmiz. O'ziga yarasha balotiviy svetdan tayyorlangan, shikolad sveti bor, maloshni svetlarimiz bor. Doq xolasa klientlarimizga misol yoqadigan bo'lsa, o'zimizga Telegram yo WhatsAppdan chiqishadigan bo'lsa, har xil ranglardan tashlab beraveramiz. Murojaat qilasizlar akalar. Bu ham shtampovka? Shtampovka versiyamiz bu ham. Qalinligi o'sha 1.3dan bo'ladi. Eng qalin. Buni puli qancha aka? 1 kvadrat metri 650 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 650 ming so'mdan bo'lsa, hamma yo'q ichida 1 kvadrat metrdan tayyorlab beramiz. Murojaat qilib olib kelyapsizlar akalar. Xo'p, keyingisi aka? Keyingisi endi ko'rsatsa ko'payib ketyapti-da. Ko'rsatib, mana shu high-tech fasonlarimiz. Hozirgi 2023 yilda eng yaxshi fasonlarimizdan. Bundan ko'rsatdik lekin bu. Bundan ko'rsatdik. Bitta fasonimiz bor, o'shani endi 24 ga bir mo'ljallab turibdi, endi ko'rsataveramiz. Xudo xolasi klientlarimizga ma'qul keladigan bo'lsa, o'shani bir ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli akalar, videomiz oxiriga yetganda sizlarga yana bitta boshqachasini ilindim. To'g'risi ilinib-ilinib o'sha 30 ming qilib qo'ydik akalar.
Şunun için bugün de bu klasın dostlar, şunun çazının orası da bir an bulup geçsin de. Bana bunu kayın, korunuşu gelip dostlar, başka çazından kurtulayım. Bunu karayları. Bundan sonra kedi orası bir an uzgaca fason. Bir an iki kavat mı diyeyim ben daki? İki kavatlı versiyonumuz bir an. İki kavatlı versiyon. Bunu açıkken de kingi videolarımızı moncarlap koyken de. Hop. Şimdi beraber daha kolası, bana iş köplü gidip aile. Klientlerimizde bir yangılayıp olsun. Aha. Daha kolası bundan iki kıl, üç kıl versiyonumuz var. Hop. Telegram, WhatsApp'tan taşla veriyoruz. Bu da kolos bana maaşı uz versiyonumuz hem klientlerimizde yok yaptı. Şunlar. Boştan yok korsatseleyen bana ülkemiz. Bu da kolosu darvozanı, materyale giyen, kurunuşu giyen gibi buluşu mümkünmez. Uzunumuz giyen yok dediğim fasollarımızda. Hürmetli vatandaşlar. Hay tek fason. Hay tek fason. Turetski dostlar zamoklarımız sana. Görüp durganlar. Bu ne? Aytki arangi var. Aytki arangi. Sol klient hoşu giyen karar. Ok, kore, maloşni, mokri aspal, her kılı renklerden bor. Maş ukamız yakın o korsatsele, bitti bana maşı, kiçkine misol 50 santimetreke, 70 santimetreli közdeki materyal. Profil, profilçe, trube, kvadrat, list ikinci kavat, içi de stikli avatı. Oho. Doğru olası, iş cüde zor. Ruzem, anca ağır bozu gari bu da Ruzi. Ha, şimdi uzge yaraşı, 15 kişi bu taraf nakledi. Ana hurmatli vatandaşlar, bir mol murojaat qilsa, olib ketib, rasmiylarga ishlatib yurishlar mumkin do'stlarim. Telefon qilinglar. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metrni 1 million 600 000 so'mdan tayyorlab beryapmiz, 2 qavatligini. 2 qavat. 1 qavatligini tayyorlab bo'lmaydigan fasollarimizdan. Faqat shu 2 qavatligiga chiqadi. Bunaqa chiqmaydi. Yo'q, bu effekt bermaydi. Bunaqa effekt, bunaqa ko'rinishga ega bo'lmaydi. 18 listda buniyami? 18 plus 10 listdan bo'ladi. Rossiyskiy list. Bu ham rossiyskiy list. Tash 2tasi 2 qavat bo'lib, 3 6 bo'lgan list. Telefon qilasizlar, aytilgan ranglari bor, muammosi yo'q bo'lsa. Agar shu bilan videomiz o'zini xolos ketyapti, O'zbekistonda Liboy viloyatidan, Qoraqalpog'iston Respublikasidan bo'lsangiz, mo'minlarga murojaat qilsangiz, do'stlar, xudo xolosa chotki qilib sizlarga yetkazib beramiz. Kraskalari ichida akalar qisqa muddat ichida imkon qadar harakat qilamiz aka. Eng asosiysi uzoqda bo'lsangiz ham akalar WhatsAppdan, Telegramdan ishchi ketayotgan jarayonni video desanglar videoga olib tashlab berishadi aka. Rasmni desanglar rasmga olib, xolosar video vizit qilib, gaplashsanglar ham bo'laveradi. Glanis do'stlar, to'lovda adashmanglar. Boshlang'ich to'lovini kelishilgan holatda zaklatib olib, sizlarga keyin ish boshlanadi do'stlar. Muammosi yo'q. Nima bo'lyapti aka?